Salom hammaga do'stlar, bu Mikmak kanali va bugun men sizlarga Naruto animesidagi hamma ko'zlar va ularning kuchlari haqida aytib beraman. Sharingan bu Uchiha klaniga tegishli bo'lgan dojutsu. Dojutsu degani ko'z texnikalari, ko'z jutsulari. Uchihalar Sharinganni yoqish uchun kuchli hissiy zarba yoki stressni boshda kechirish kerak. Masalan, Sasuke Uchiha oilasi qirilib ketganini ko'rgandan keyin Sharinganni yongan. Sharinganni bir necha kuchi bor. U texnikalarni ko'chirib ola oladi. Kuchli genjutsu yaratishga yordam beradi. Ko'rish qobiliyatlarini yaxshilaydi va raqibni harakatlarini o'qish, ozgina kelajakni ko'rish qobiliyatini ham beradi. Sharingan juda ham foydali dojutsu. Agar siz Uchiha bo'lmasangiz ham uni olishni iloji bor. Buni bizga Kakashi isbotlagan. Sharinganni bir necha rivojlanish darajalari bor. Birinchi marta ko'zlar yonganda ular bir tamoyalik bo'ladi va u faqatgina taijutsu texnikalarini ko'chirib ola oladi. Ikki tamoyali Sharingan. Uni yordamida taijutsu va ninjutsu texnikalarini ko'chirsa bo'ladi. Uch tamoyali Sharingan bilan taijutsu, ninjutsu va genjutsu texnikalarini ko'chirsa bo'ladi. Va oxirgi rivojlanish darajasi bu Mangyoku Sharingan. 万華鏡車輪眼。 U juda ham kamyob ko'zlar bo'lib, uni yoqish uchun Uchihalar o'ziga yaqin bo'lgan odamni o'limini ko'rish kerak. Masalan, Itachi Uchiha o'z Mangyokusini uni do'sti Shisui o'zini tepaligidan tashlaganini ko'rgandan keyin yongan. Постой, Шисуи! Шисуи! Mangyoku Sharingan kuchlari har bir Uchiha uchun har xil. Masalan, Itachi Uchihaning o'ng ko'zini kuchi Amaterasu, qora olov. Uni kuchi uni o'chirib bo'lmaydi va u olovini ham yoqib yubora oladi. アマテラス。 Chap ko'zida esa eng kuchli genjutsu texnikasi Tsukuyomi. Bu texnika yordamida Itachi Uchiha raqibini xohlagancha qiynaydi va u genjutsu ichida vaqtni cho'za oladi. Masalan, u Kakashi bilan jangida 1 soniyani 3 kunga cho'zgan. Va uchinchi kuch Uchiha ikkala ko'zdagi kuchlarni o'rgangandan keyin unga uchinchi kuch ochiladi. Bu Susanoo. U Uchihaga juda ham kuchli himoya va hujum kuchini beradi. Masalan, Madara Uchiha o'z Susanosi bilan bir zarbada tog'ini bo'lib qo'ygan. だが奴はもういない。それもお前らにとってはかえってよかったと言えるかもしれない。なぜなら、 Ammo Mangyoku Sharingan ko'p ishlatilsa, u o'z egasini ko'r qiladi. Ammo bu zaifligini yo'q qilish yo'li bor. Butun umrlik Mangyoku Sharingan. Uni olish uchun o'z Mangyoku Sharinganni yoqqan Uchiha, Mangyoku Sharingan yoqqan ukasi yo akasini ko'zini olish kerak va unda butun umrlik Mangyoku Sharingan yonadi. Sasuke! San mani yangi yorug'ligim bo'lasan. Uchiha shunaqangi iflos qilar. Keyin ko'zlarga o'tamiz. Bu Hyuga klaniga tegishli Byakugan. Uni yoqishni yo'li bitta. Hyuga bo'lish kerak. Hyuga klaniga tegishli bo'lmagan odam Byakuganni yoqa olmaydi. Uni kuchlari ko'p. Uni yordamida 360 gradus ko'rsa bo'ladi va devor ortidan ko'rish, odam ichini ko'rish qobiliyatlarini beradi. Uni yordamida chakra oqimlarini ko'rsa bo'ladi va chakra yo'li nuqtalarga urib, raqibni shol qilib qo'ysa bo'ladi. Keyin ko'zlarga o'tamiz. Bu ilohiy ko'zlar, Rinnegan. 世界に痛みを。神羅転生。 Uni yoqish juda ham qiyin, chunki uni yoqish uchun 6 yo'l donishmandi chakrasi kerak bo'ladi. Uni olishni ikki yo'li bor. Birinchisi 6 yo'l donishmandini o'zidan olish yoki 6 yo'l donishmandini o'g'illarini chakrasini qo'shish kerak bo'ladi. Badara shunday yo'l bilan yoqqan. Rinnegan kuchi juda ham ko'p. Birinchisi gravitatsiyani boshqarish. ここより。世界に痛みを。神羅転生。 Ikkinchisi, tanani mexanik qurollarga aylantirish. Uchinchisi, ruhlarni tortib olish va raqibni xayolini o'qish kuchini beradi. キュービの情報は持っていないか。 To'rtinchisi, turli xil mavjudotlar va hayvonlarni chaqirish jutsusini beradi. 引き寄せの術。 Beshinchisi, har qanday chakrali hujumlarni himoya qilish jutsusini beradi. Oltinchisi, odamlarni so'roq qilish yoki davolash imkonini beradi. Yettinchisi, Rina Tensei o'liklarni tiriltirish imkonini beradi. Va yana Rinnegan egasi hamma chakra tabiatiga ega bo'ladi: olov, suv, tosh, shabol, chaqmoq va boshqalari. 烈風賞。 Va biz keyingi ko'zlarga o'tamiz. Stop, stop, stop. Video davom etishidan oldin shu videoga like va подписка bosib qo'y. Bosdingmi? Endi esa davom etamiz. Va biz keyingi ko'zlarga o'tamiz. Bu Rinne Sharingan. Uni yoqish uchun siz 10 dumli jinchurikisi bo'lishingiz kerak. Uni kuchi Rinnegan va Sharinganning barcha kuchlarini beradi. Bu ko'zlarga ikkitagina odam ega bo'lgan: Madara Uchiha va chakra ma'budasi Otsutsuki Kaguya. Va men sizlar bilan xayrlashaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.